Turay. Chapzash. Короче, eshitmayim, toychog'im. Bugun shef tug'ilgan kuni. Yangi video qo'yasan, muzika eshitib yurasan. Kuniga 100 dollardan olasan. Yo'masam olasan. Roziman. Yeah. Madorim yo'q, shu bugunda borim yo'g'im mana shu yuragimda absolute бардак, вот так. Kechagina berilgan va'dalaring gapirildi просто так, unutildi darrov. Yana nima dema, har gal bitta gapingga ishonib yashadim-ku man ahmoq, sani gaping mana bundoq. Keling endi iltimos, mani kechiring, endi yaxshi yashaylik, yo. Ya, stop, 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 stop. Mani do'stlarim chaqiradi boy, omadi kelgan bola tug'ilgani tayyor joy. Xuddi shkafimda faqat brend bo'lmaydi Xitoy, lekin u bilmaydi ishlaganim tunu kun oyma oy. Mani do'stlarim chaqiradi boy, omadi kelgan bola tug'ilgani tayyor joy. Xuddi shkafimda faqat brend bo'lmaydi Xitoy, lekin u bilmaydi ishlaganim tunu kun oyma oy. Davomini eshitaylik aka. Eshit unda.